Hammaga assalomu alaykum. Meni ko'rib kuzatib turgan qadr baland aziz insonlarimiz, ko'pchiligingizga ma'lum, Jaloliddin Ahmadaliyev degan bir akamiz tomonlaridan Jononim ey degan qo'shiq yozilgan ekan. Men u qo'shig'i eshitdim. U qo'shiq meni ilhomlantirdi, boshqacha ta'sirlandim, keyin o'ylanib qoldim. Nima uchun bizda avvallari shou biznesimizda ijod boshqacha qaynagan? Sababi ustoz san'atkorlarimiz bir-birlarining ijodlaridan ilhomlangan holatda bir-birlariga javob qo'shiqlar yaratib chiqishgan. Bunga misol qilib Yulduz Usmonova bilan rahmatli ustoz san'atkorimiz Oxinjon Madaliyev yoki Obid Asomov yokida bo'lmasa Sherali Jo'rayev va ularga nisbatan javob qo'shiq aytgan Ozoda Nursaidovalari misol qilib keltirishimiz mumkin. Men ham shu holatda hozir bu qo'shiqdan ilhomlanib aynan o'sha Jaloliddin Ahmadaliyev Jononim ey qo'shiqlariga atvet qo'shiq qilib chiqishga qaror qildim. Sizlarga hozir qisqachagina aytib o'tamiz, eshitib baho berasizlar. Bu qo'shiqni to'liq versiyasini bo'lsa, mana O'zbekistondagi mashhur paradistlardan Rustam Xo'ja Usmonovning ijodini 15 yillik yubiley konsertidan keyin bu qo'shig'i to'liq tinglashingiz mumkin. Ana o'sha konsertda bu qo'shig'imiz premyera bo'ladi. Hozircha eshitib ko'ringlar, baho berasizlar. Undan keyingi atvet qo'shiqlarimiz kimga bo'lishini ham kommentariyada qoldirasizlar.